Avvalambor assalomu alaykum, hurmatli ota-onalar, aka va singillar, hurmatli do'stlar, qadrdonlar, tanigan, tanimagan insonlar. O'rtadan tekadigan ustozlarga rahmat, savob edi. Rahmat, davom etamiz, salomat bo'ling. Ustozlarga rahmat, savob edi. Rahmat, qo'shnamiz uchun rahmat. La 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 turibdi hamon yuragimda siz qoldirgan iz endi menga bo'lmasga armon o'rtalib ketgan tilimgancha turibdi hamon yuragimda siz qoldirgan iz endi menga bo'lmasga armon o'rtalib ketgan kelgan Salomat bo'ling. Baringlar, tabriklaymiz. Rahmat, hammangizga salomat bo'ling.